Har taraflama ideal kvartira bo'lsa edi, shartta bosib yuborardim deb juda qidirdingiz. Ertaroq Vodiy House ga obuna bo'lmaysizmi? Vaqtingizni ancha tejar edingiz, Hoji aka. Umumiy maydoni 91 kvadrat metr. 2 xonali, bino 6 qavatli, kvartira esa eng qulay 3-qavatda, o'rta podyezdda joylashgan. Keng va yorug', remonti yangi, shundoq kirib yashab bersangiz bo'ldi. Barcha mebel va texnikalar qoladi. Isitish tizimi ham qulay qilib qilingan. Teplый pol va отопление bor. Qishda muammo bo'lmaydi. Bino pishig'ishdan qurilgan, yopiq hudud ekan. Liftlari ishlaydi, parkovka mavjud. Bu joyda yashash haqiqatan ham qulay. Atrofida jamiki inson uchun kerak bo'lgan hamma narsa mavjud. Maktab, bog'cha, universitet, kollej, savdo markazlari, klinika, masjid, muqimiy bog'i, restoranlar va davlat idoralari hammasi juda ham yaqin. Narxini 66 ming deb turishibdi egalari. Aynan siz uchun yana kelishiladigan joylar bor ekan. Manzili Qo'qon shahar, Turkiston ko'chasi 36-A uy. Mo'ljal Qo'qon universitet kutubxonasi yonginasida joylashgan. Shundoq opisaniyadagi raqamlarga aloqaga chiqib, bemalol kelishingiz mumkin. Xonadonimiz yoqqan bo'lsa, bitta like bosib, shunaqa kvartira qidirib yurgan barchaga shundoq jo'natib qo'ying.